Assalomu alaykum. Sobiq Sovet ittifoqi 1991-yilda bo'linib ketgach, 15 ta davlat mustaqil bo'ldi. Ulardagi bugungi kun holati qanday ekanligini bilish siz uchun qiziqmi? Keling, avvalo ularning qaysi mamlakatlar ekanligini yodga olamiz. Shundan keyin esa ushbu o'lkalarni turli jabhalardagi natijalar vositasida solishtirsak bo'ladi. Demak, boshladik. Ozarbayjon o'zining iqlim sharoitlari bilan mashhur bo'lgan mamlakatlardan biri, davlat iqtisodiyotining bosh ustuni neft va gaz sohasi hisoblanadi. Armaniston. Ushbu o'lka Kavkaz ortining janubiy qismida, tog'lar va adirlar o'rtasida joylashgan. Mustaqillik e'lon qilinganidan keyin bu yerdagi aholining chorak qismi yashash uchun boshqa mamlakatlarga ko'chib ketdi. Armanlar dunyoning turli burchaklarida istiqomat qilishadi. Belarusiya 1994-yildan bugungi kunga qadar ushbu mamlakatni prezident Lukashenko idora qilib keladi. Uni Yevropaning oxirgi diktatori deb ham atashadi. Mamlakat kartoshka ishlab chiqarish bo'yicha yetakchi o'rinlardan birini zabt etgan. Gruziya. Ushbu mamlakat o'zining mehmondo'stligi va vino ichimliklari bilan juda mashhur. Qora dengiz sohillari esa ko'pchilik turistlarni o'ziga tortib turadi. Bu yerlik politsiyachilar umuman pora olishmaydi. Ularning barchasi ingliz tilini suv qilib ichib yuborishgan. Qozog'iston. Katta mineral zaxiralariga ega bo'lgan ushbu mamlakat hudud kattaligi bo'yicha dunyodagi 10-chi o'rinda turadi. Darralar, sahrolar, tog'lar, qorli cho'qqilar ushbu mamlakatga o'ziga xos ko'rinish beradi. Aholisi zichligi esa dunyodagi eng kam ko'rsatkichlardan biriga ega. Qirg'iziston. Uni siyosiy inqiroz holatidagi mamlakat deya atash mumkin. Bu yerda yong'oq daraxtlari bilan to'la va sayyoramizdagi eng serhosil o'rmonlarni uchratish mumkin. Issiq ko'l suv havzasi kosmosdan ham ko'rinib turadi va inson ko'zi shaklini yodga soladi. Latviya. Yevropa ittifoqi a'zolaridan biri. U Yevropaning eng toza va ekologik hududi sanaladi. O'lkadan Baltika dengiziga chiqish yo'llari bor. Bu yerdagi o'rmonlar soni ham boshqa Yevropa mamlakatlariga nisbatan anchayin ko'proq. Litva. Latviyaning janub tomonidagi qo'shnisi. U ham Yevroittifoq tarkibiga kiradi. 2015-yilda esa Yevropa hududi sifatida ro'yxatga kiritilgan. Moldaviya. Ajoyib iqlim sharoitlariga ega bo'lgan mamlakat. Afsuski, Yevropaning eng nochor davlatlaridan biri ham sanaladi. Xo'jalik iqtisodiyotining 16% ni tashkil qiladi. Mamlakatning deyarli chorak qismini uzumzorlar egallagan. Rossiya.
Dunyodagi eng katta mamlakat. Uning tabiati turli tuman bo'lib, bu yerda tundralarni ham, subtropik hududlar va plyajlarni ham ko'rish mumkin. Rossiya iqtisodiyoti foydali qazilmalar hisobiga rivojlanadi. Birinchi o'rinda esa neft va gaz turadi. Tojikiston tabiiy zaxiralarga boy bo'lgan mamlakat, ammo respublikaning 93% hududini tog'lar tashkil qilgani sabab foydali qazilmalarni qo'lga kiritish juda qiyin. O'lkaning eng ko'p eksport qilinadigan mahsuloti alyuminiy hamda paxta sanaladi. Turkmaniston gaz savdosidan kattagina pul topishga qaramay, o'lka aholisining aksariyat qismi hamon qashshoqlikda hayot kechiradi. Bu yerda prezidentning har bir so'ziga qattiq rioya qiladilar. Prezident mamlakatdagi barcha ommaviy axborot vositasini qattiq nazorat ostida ushlab turadi. O'zbekiston paxta ishlab chiqarish bo'yicha dunyodagi eng katta natijalarga ega mamlakatlardan biri. O'lkamiz ilk prezidenti davlatni 1989-yildan boshqargan bo'lsa, ayni paytda prezidentlik lavozimi Shavkat Mirziyoyev Miromonovich qo'liga o'tgan. Ukraina Yevropadagi eng katta mamlakat sanaladi. U o'zining qora tuprog'i, kunga boqar maydonlari bilan shuhrat qozongan. U donli mahsulotlar eksporti bo'yicha dunyodagi 5-o'rinni egallagan. Estoniya Yevropa ittifoqi a'zosi, mamlakat Boltiq dengizi sohilida joylashgan. 2000 dan ortiq orollarga ega. Estoniyada barcha hujjat ishlari, saylovlardan tortib, hujjatlarni imzolashgacha hammasi onlayn tarzda amalga oshiriladi. Endi esa ushbu mamlakatlarni turli ko'rsatkichlar vositasida solishtirib ko'ramiz. Avvaliga iqtisodiyotni olaylik. Kishi boshiga to'g'ri keladigan yalpi ichki mahsulot ko'rsatkichlari 2015-yilda ko'rsatib berilgan edi. Unga ko'ra eng katta natijalar Estoniya, Litva va Latviyada, eng past natijalar esa Moldaviya, Qirg'iziston va Tojikistonda qayd etilgan. Ammo iqtisodiyotga tegishli umumiy ko'rsatkichlar hamisha ham haqqoniy bo'lavermaydi. Sababi hujjatlardagi oylik miqdori aslida kam ham bo'lishi mumkin. Keling, endi o'lkalardagi maoshlar miqdorini solishtirib ko'ramiz. Unga ko'ra 2015-yil natijalariga ko'ra eng katta oylik maoshi Estoniya, Litva va Latviyada qayd etilgan. Eng past ko'rsatkichlar esa Gruziya, Ukraina hamda Tojikistonda. Umuman olganda, mahsulotlar narxini solishtirish ham juda murakkab. Shu sababli aynan bir mahsulot, misol uchun benzin narxlarini solishtirib ko'ramiz. Mazkur o'lkalardagi 1 litr benzin qancha turadi? Eng baland narxlar Estoniya, Litva hamda Latviyada ko'rsatilgan bo'lsa, eng past narxlar Ozarbayjon, Qozog'iston hamda Turkmanistonda ekan. Endi esa ushbu mamlakatlarning qay birida mashinalar ko'proq ekanligini solishtirib ko'ramiz. Aniqlanishicha, har 1000 fuqaro hisobiga oladigan bo'lsak, eng ko'p mashinalar Estoniya, Latviya hamda Belarusiyada ko'rish mumkin. Eng kam ko'rsatkichlar esa Armaniston, Tojikiston hamda O'zbekistonda. Ammo mashinaning o'zi bilan ish bitmasligi aniq. Ularda yurish uchun sifatli yo'llar ham kerak. Qaysi mamlakat yo'llari eng sifatli ekanligini bilasizmi? Aniqlanishicha, eng yaxshi yo'llar Litva, Ozarbayjon va Estoniyada ekan. Eng yomonlari esa Moldova, Ukraina hamda Qirg'izistonda qayd qilingan. Afsuski, ushbu reytingga Turkmaniston, Belarusiya va O'zbekiston kiritilmagan. Qolib ketgan. Ushbu mamlakatlarning qay biri yashash uchun xavfsizroq? Bir yil davomida har 100 ming kishi nisbatidagi qotilliklar natijasini solishtiramiz. Demak, eng xavfli mamlakatlar qatoriga Rossiya, Qozog'iston va Qirg'iziston kiritilgan.
Eng xavfsiz o'lkalar esa Ozarbayjon, Turkmaniston va Armaniston ekan. Qaysi mamlakatda korrupsiya ko'proq avj olganligiga doir ko'rsatkichlarni solishtirib chiqamiz. Bu kamchiliklardan xoli bo'lgan eng yaxshi vaziyat Estoniya, Litva va Latviyada kuzatilgan. Eng yomoni esa Tojikiston, Turkmaniston va O'zbekistonda ekani aniqlangan. Endi esa so'z erkinligini qat'iy ravishda himoya qiladigan davlatlar navbati keldi. Xalqaro jurnalistlar ko'rsatmalariga ko'ra, so'z erkinligi bilan bog'liq muammolar Estoniya, Litva va Latviyada deyarli uchramaydi. Belarusiya, O'zbekiston va Turkmanistonda esa bu borada muammolar mavjud. Spirtli ichimliklar iste'mol qilish miqdori. Aksariyat odamlar ruslarning haddan tashqari ko'p ichishlari haqida aytishadi. Bu haqiqatdan ham rostmi? Aniq faktlarni solishtirib o'tamiz. Kishi boshiga yil davomida alkogol mahsulotlari litr hisobi bilan beriladi. Aniqlanishicha, spirtli ichimliklarni ko'proq Belarusiya, Moldova va Litvada iste'mol qilishadi. Eng kam iste'mol qiladigan o'lkalar esa Qirg'iziston, Tojikiston va Ozarbayjondir. Tibbiy sohani ham solishtirish juda qiyin ish. Shu sababli buni biroz boshqacha usulda amalga oshiramiz. Uzoq umr ko'ruvchi insonlarning ko'proq qismi qaysi davlatlarda yashashadi va umr davomiylikining o'rtacha ko'rsatkichlari qanday? Qarangki, Estoniya, Gruziya, Latviya va Litva odamlari boshqalarga nisbatan ko'proq umr kechirar ekanlar. Qozog'iston hamda Turkmaniston fuqarolari esa bu borada orqada qolib ketganlar. Endi esa aholi sonining tabiiy ravishda ko'payishi ko'rsatkichlarini solishtirib ko'ramiz. Bu borada Tojikiston, Qirg'iziston va Turkmaniston yetakchi o'rinlarni egallagan. Estoniya, Latviya va Ukraina esa ortda qolib ketgan. Do'stlar, shu bilan video o'z nihoyasiga yetdi. Umid qilamanki, u sizga manzur bo'ldi va mehnatimiz mahsuli do'stlaringiz bilan ham bo'lishishga arziydi. Like bosing, kanalga a'zo bo'ling, bizlardan uzoqlashmang. Fikrlaringizni izohlar orqali kutib qolamiz. Ko'rishguncha azizlar.